Ta'lim tarbiyaning quyi bo'g'ini maktabgacha ta'lim tizimida bolalar qamrovini oshirishga qaratilgan e'tibor natijasini Surxondaryoda ham ko'rishimiz mumkin. Viloyatda bolalarni maktabgacha ta'limga qamrab olish darajasi 59% ga yetkazildi. Yana bir jihat, joriy yil yakuniga qadar 3-7 yosh oralig'idagi bolalarni bog'chalarga qamrab olish 71% ga yetkazilishi rejalashtirilgan. Bu boradagi amaliy ishlar esa allaqachon boshlab ham yuborilgan. Dastlab quyidagi ma'lumotlarga diqqatingizni qaratsak, 2021 yil yakuniga kelib viloyatdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 1125 tadan 2329 tagacha yetkazildi. Bunda davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 378 tadan 384 tagacha, davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 137 tadan 150 tagacha, oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari sonini 600 tadan 1786 tagacha orttirishga erishildi. Natijada viloyatda 3-7 yoshgacha bo'lgan 244134 nafar bolalardan 141940 nafari yoki 59% maktabgacha ta'lim bilan qamrab olindi. Yil boshiga nisbatan qamrov darajasi esa 15% ga ortdi. Yil yakuniga qadar qamrovni 71% ga yetkazish reja qilingan. Bugun ayniqsa eng chekka va ijtimoiy iqtisodiy ahvoli nisbatan og'irroq mahallalar islohotlar markaziga aylanib borayotgani ayni haqiqat. Surxondaryo viloyatining Bandixon tumani 2020 yilda qayta tashkil etilgan bu tumanning ham farovonlik ko'rsatkichlari havas qilarli darajada emas. Ikkita davlat va 3ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti evaziga qamrov 4.9% ni tashkil etgan bo'lsa, bugungi kunda 2ta mobil, 6ta davlat va 1ta davlat xususiy sherikchiligi hamda 61ta oilaviy nodavlat maktab ta'lim tashkilotlarining faoliyati evaziga qamrov ko'rsatkichi 47.6% ga yetkazildi. E'tiborli jihati, yil yakuniga qadar yana 6ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ish boshlashi evaziga qamrov 65% ni tashkil etishiga erishiladi. Tumanning Navroz mahallasi 120 o'rinli yengil konstruksiyali maktabgacha ta'lim tashkilotining qurib foydalanishga topshirilishi Navroz hamda qo'shni Quduqsoy mahallasidagi qishloq bolakaylarini ta'lim tarbiyaga qamrab olish imkonini berishi barobarda 20ta ish o'rnining ham tashkil etilishiga zamin yaratdi. Men uchun bugun juda esda qolarli kun. Maktabgacha ta'lim yo'nalishida tahsil olib, necha yillardan beri ishsiz edim. Mana bugun shunday sharoitlarga ega bog'chaga ishga kirdim. Men bundan juda ham xursandman. Viloyatimizda yengil konstruksiyali, sengvich panelli 50ta bog'chani qurish rejalashtirilgan. Hozirgi vaqtda 28 dan ortiq bog'chalarimiz qurib bitkazilgan va navbat bilan ishga tushirilmoqda. Bugun Bandixon tumanining eng chekka hududi Navruz mahallasida 120 o'rinli xuddi shunday yengil konstruksiyali bog'chani ishga tushirdik va bu bog'cha ota-onalarga juda ham ma'qul bo'ldi, chunki zamonaviy jihozlar bilan to'liq jihozlangan va bolajonlarimizning sifatli ta'lim tarbiya olishlari uchun barcha shart-sharoitlar mavjud. Tizimdagi innovatsion loyihalardan yana biri mobil bog'chalar ham qamrov darajasida muhim ahamiyat kasb etayotganligini ta'kidlash lozim. 2021 yilning sentyabr oyidan boshlab maktabgacha ta'limning muqobil shakllarini kengaytirish maqsadida viloyatning Bandixon, Deynov, Oltinsoy, Uzun tumanlarining maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud bo'lmagan olis va chekka hududlarida Aqlvoy loyihasi doirasida 4ta Isuzu avtobuslari bazasida 8ta mahallalarda mobil bog'cha faoliyatini yo'lga qo'yish orqali 380 4 nafar bolakaylarning maktabgacha ta'lim bilan qamrab olinishiga erishildi. Bu degani ertamiz egalarining farovon kelajagi uchun yo'naltirilgan islohotlar samarasidan barcha birdek bahramand bo'lmoqda.